Endi bular bo'lsa, g'ishlar ekan. Narxini qancha dedi bularni? Bismillahirrohmanirrohim. Akalar, bloklar narxlarini so'rabsizlar. Bu yilgi narxlarini, yangi narxlarini. Assalomu alaykum, Vodiy Abzor oilasi a'zolari. Bugun mana Abdulla akamiz iltimosiga binoan g'ish zavoddan g'ish narxlarini chiqaring, pishgan g'ishlarni. Endi kimdir penabloy oladi, kimdir xom g'ish, kimdir pishgan g'ish oladi degan uchun mana g'ish zavodga keldik. 20 km yo'l bosib akamiz iltimosini bajarish uchun keldik mana g'ish zavodga kelib. Hozir g'ishlar narxlarini, xom g'ishni qancha bo'lyapti, pishgan g'ishni qancha bo'lyapti zavoddan. Endi zavod bozorga nisbatan 20-30 so'm arzon bo'ladi-yu. Shular sizlarga narxlarini bir qator yozib, yoritib sotuvchi akamizni telefon raqamlarini yozib beramiz. Telefon qilib o'zingizlar kelishib, necha mingta desanglar, plastik kartalarga tushirib bersanglar ham bo'ladi. O'zlari yetkazib berishadi mana texnikalari bor. Hozir mana yuklashyapti ekan. Chiroyli qilib yetkazib berishadi inshaalloh. Videoni oxirigacha ko'rib, plastik machasini bosib qo'yasizlar va kommentariyada yana qanaqa nimalar narxlarni chiqarishimizni yozib qoldiringlar. Sizlarni ham iltimoslarda albatta borib, necha kilometr bo'lsa ham chiqarib, yoritib beramiz. Bugungi dollarda narxi 1,130,000 so'm atrofida qora bozor. Rubldagi 139 ko'rsatyapti. Bankda 139, 140. Borgan sari ko'tarilyapti. Dog'alasa endi bir 1000 rublimiz 300 ming, 400 ming bo'lib ketsa. Inshaalloh. Xo'p, mana bo'lmasam, sekin xumdonni chekirib, g'ishlarni ko'rsatib, mana qilamiz. Hozir yuklashar ekan endi akalarimiz. Bu zo'r g'ishlar, chunki bir tanish akamizniki bo'ladi, Obid Hoji. Hozir bu yerda xitoyliklarga arendaga anaqaga berishibdi. Xitoyliklar o'zlarining usulida pishirishib chiqarishar ekan. Xo'p, bugungi kundagi hozirgi bugun birinchi kun narxi 580 so'm bo'lyapti ekan. Tushar ekan, lekin ko'tarilmaydi ekan. Ancha tushirishar ekan narxlarini. Lekin ko'tarilmaydi ekan. Assalomu alaykum. Yasmin saqlasin, chatmayasin. Assalom. Hozir g'ish cheklanmagan miqdorda bor. Shu endi xitoyliklar o'zlarining usulida pishirishar ekan. Ko'ramiz endi. Yana ham arzonlatishsa, sifatini ko'tarishsa, bemalol telefon qilib olishingiz mumkin. Hali ish boshlanmayapti. Bu tomonda kirdik, xitoyliklar ana qilyapti ekan. Stanovlarni boshqatdan o'zlariga moslashtirib, remont qilishyapti ekan. Mana shu yerda chiqariladi g'ish. Xom g'ish taylarini mana shu yerda plantatsiyaga yoyilib, quritilib, bu yerdan xumdonlarga olib kiriladi. Bu yerda bitta xumdon bor, narx tomonda bitta xumdon bor. Shunaqa qilinar ekan. Xom g'ish narxini so'rasak, xom g'ishda aytdiki, o'tgan yili 280 so'mdan sotganmiz dedi. Bu yil balki pastlar, bil ko'tarilar balki dedi, lekin quyishni boshlamadi bir. Ish shunda boshlashar ekan. Narxlarini bu yilgi narxlarini chiqarib berishar ekan. Xom g'ish olmoqchi bo'lsanglar xom g'ish, pishgan g'ish olmoqchi bo'lsanglar pishgan g'ish. Bemalol aloqaga chiqib, telefonlashib, qana qilishlar mumkin. Endi boshqa akalarimiz yana trikotajdan qurilish materiallarini to'liq obzorini so'rashibdi. Bo'ldi akalar, biz sizlarni xizmatingizdamiz. Nima desanglar, qayerga desanglar, shu yerda yoritib beramiz. Sizlar uzoqlar yaqin bo'lib, bir bizni qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Bizga shuni o'zi yetadi. Bitta akamiz valish ustiga tunkami shunaqa bir plastik shiferni so'rabdi. Bo'ldi, uni ham chiqaramiz. Keyin bugun kraskalarni topamiz. Temir kraska, shu ravot kraska, shunga o'xshagan narsalarni kraskalarini arzon joylardan chiqaring debdi. Bo'ldi, uni ham gaplashyapmiz, uni ham chiqaramiz. Endi hozir beton qo'yadigan ustalar bor-ku. Beton qo'yadigan ustalarni necha puldan urishayotganini bugun ustalar bilan gaplashib chiqarmoqchimiz va devor urayotganlar. Bu g'ishni necha puldan urib berishyapti? Necha pul bo'ladi dastavkalari? Shular haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Kanalimizdan yiroqlashmanglar. Sizlarga agar videolarimiz yoqqan bo'lsa, klass bosib, o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlarga bundan ham zo'r videolar taqdim etishga harakat qilamiz. Qani yuklayapti. Shunaqa akalar, bugun xudo xohlasa Andijonda juda havo zo'r.
juda ham zo'r, juda mazza qilyapman bahorda havosini his qilib. Yomg'irlar, o'zi qorlardan ham qoram yog'madi-yu, yomg'irlardan odam ancha zerikgan ekan. Ayri bu tabiat qonuni Alloh bizga rahmat qilib bergan ekan. Endi bu quyoshdan bir rahmat qilib Ramazonga chiroyli havo qilib bersin inshaalloh. Ramazonlarni ham o'tkazib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Akalar, bloklar narxlarini so'rabsizlar. Bu yilgi narxlarini, yangi narxlarini. Xo'p, narxlarni aytadigan bo'lsam, dastavkalar bilan aytadigan bo'lsam, biz shu Andijon shaharning ichiga, Paxtabodni, Polni atroflariga 9 mingdan dastavka qilib beryapmiz. Hozir bir 10 mingtacha zakaz olganmiz. Hozir faqat zakaz qo'yilyapti. 1 oy, 1.5 oy o'tib zadeshkada. Endi 2-3 kundan keyin yangi yana bitta sex ochmasak ulgurmaymiz ekan. Shuning uchun 3-chi seximizni ochsak bemalol kuniga 1-1.5 mingta ishlab chiqarib, 100 mingtagacha zadeshkada bloklar zakazini olaveramiz. Hozircha bu sexga zakaz ololmaymiz, chunki 1 oy, 1.5 oy o'tib zadeshkada. Kuniga 400 tadan chiqarsa ham 10 mingta bo'lishi uchun shu 1 oy atrofida ketadi-da. Shunaqa endi bir kundan keyin xudo xohlasa yangi sex ochdik deb video ham chiqaraman. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Ikkinchi seximizga ham Legolilar ham bor, mashinalar ham bor. Telefon nomlarini qoldiraman. Telefon qilib kelishishlar mumkin. Ukam 1 oydan keyin, 1.5 oydan keyin tayyorlab bering deb turib zakaz berib qo'ysanglar, tayyorlab chiroyli qilib qilib beriladi. 9 ming so'mdan o'zingizlar olib ketsanglar 8.5 ming so'mdan qilib beramiz. Endi nima uchun qimmat deydigan bo'lsanglar, biz narxini tushirishga harakat qilmayapmiz. Ya'ni buni qo'shadigan hamma narsasini qo'shib, to'g'risi 1-2 so'm, 500 so'm narxini tushirib ko'proq foyda qilish niyati yo'q. Biz shu ustanovit qilyapti 9000, 9000dan sotilyapti. Hamma qo'shadigan narsalarni qo'shyapmiz. Arzonlashtirishga, nima qilishga urinish bo'lmadi shuning uchun. Mana bismillahirrohmanirrohim. Shilaka bloy so'raganlar uchun shilaka bloy mana. Arzon joydan zo'r sifatdagi shilaka bloklar. Nima uchun arzon desanglar, o'zlarini metpesa chiqaradigan zavodi bor. Obid hoji amakimaki o'zini shu zavodi borligi uchun shilaka bloy chiqaradigan joy bormi desam, menda bor-u deb olib keldi mana. Bularning narxlarini 2.5 ming so'mdan dastavka qilib berishyapti ekan Paxtabodda ichiga. Boshqalarga kelishiladi. Ish qimmatroq stanoydan qo'ygan mana. Silla bo'lsin deb turib. Ya'ni o'zingizlar endi sifatini tekshirib olib, telefon qilsanglar, narxlarni kelishib ana qilsanglar bo'ladi. Bularini 5 ming so'm deyapti, lekin ozmas kamini qilib berishadi. 5 ming so'm dastavka qilib beramiz deyapti, lekin ozmas kamini ham qilib berishadi, chunki mana kelishiladi da hamma narsa. Ko'proq olsanglar, mancha olaman, manchadan qilib berasam desanglar, mana kamini qilib berishadi. Bemalol telefon qilib so'rayverasizlar narxlarini. Endi devorga zo'rda bu. O'zim ham yaxshi ko'raman. Akamni ham devorliga shundan qildik. O'zimiz penoblok chiqarsak ham devorini shundan qildik. Chunki devorga zo'r bu. Chiroyli chiqadi-da. Yomg'irga ham ishlasa bo'lmaydi, turaveradi. Xo'p, yana shu yerda ma'lumot o'rnida o'zi anaqa ishlat yo'q edi, lekin metpesoy bilan shibeni ham anaqa berishar ekan. Shilaka bloyda nomerga telefon qilaverasizlar. Hozir men ko'rsatib o'tgan shilaka blogimizni Davud aka o'z telefonini ko'tarib, shiben bilan shu metpesoda ham narxlarini sizlarga qilib beraveradi, yetkazib beraveradi. Buni ham dastakalar bor, o'zlarini Isuzu mallari bor, dastakaga qilib berishaveradi. Mazur shu soy tomondan, masjid tomondan kelishda chap qo'lga burilib, baneta tomonga burilmasdan to'g'ri tikka kelganda tandirchilar bor, tandirchilardan ham ozgina yurgandan keyin mol fermani yonida. Bu ana yerdan kiriladi. Bu yerda shilaka blok, bu tomonda metpesoda bo'ladi. Amakim o'zi